Men bir narsaga hayron qolaman. Ko'chada yurganimda, umuman biron bir kafega kirganimda, agar o'zbek odamni ko'rsam, meni o'zim shaxsan men assalomu alaykum deb o'tib ketaman-da. Agar assalomu alaykum deb salom bermasangiz, просто tak ana bunaqa qilib qarab turadi-da, hech nima demaydi-da. Вообще qiziq-da. Bir og'iz masalan assalomu alaykum desa, u hech nima bo'lmaydi menimcha. Men aytmoqchi emasman, endi sen o'zingdan aqlni yo'q bo'ldingmi deb bir ikkita so'z yozish mumkin. Lekin to'g'risida umuman ko'chada yoki bo'lmasa biron bir joyga borganimizda, endi o'zbek odamni ko'rsa, assalomu alaykum deb o'tib ketsa, bir og'iz so'zda assalomu alaykum degan so'z. Unaqa strashniy so'z emas. Просто tak yuziga qarab turadi yoki bo'lmasa umuman yuziga qaramay pastga qarab o'tib ketadi bunaqa qilib. Bu вообще boshqacha holatda qanaqadir. Lekin meni shaxsan fikrim shu, salom berib, bemalol gaplashib ketgan yaxshi deyman-da. Bu meni o'zimning fikrim. Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Shu gap to'g'rimi? Shunday qilsa bo'ladimi? Kommentariyada fikrlaringizni qoldiringlar.